Onam Koreyaga borsa, nimalar bo'lib ketadi deb o'ylaydi. Taehyung yo'lda ketayotgan bo'ladi. Keyin dugonam bilan turtilib ketib qolishadi. Keyin dugonam hindcha qarash qilgandan keyin Taehyung: "Oh my God, Koreyada bunaqa chiroyli qiz nima qilyapti? Keling, yaxshi qiz tanishamiz", dedi. O'zi o'lib yotgan dugonam ham "Mayli", dedi. Yoqda yo hindcha bo'lib ketadi, yomg'irlar yog'ib, oh, ana ketdi yog'iga. Keyin Taehyung: "Man sizga uylanmoqchiman", deydi. O'zi o'lib yotgan dugonam ham: "Siz mani idealimdagi yigit ekansiz, mayli", dedi. Taehyung: "Man sizni bir ko'rishda sevib qoldim", dedi. Keyin dugonam ham: "Man ham", deydi. Lekin aslida dugonam uni 5 yildan beri sevardi. Keyin bir pasda to'ylari bo'lib ketadi. Voy, buncha osson to'y bo'lib ketdi. Keyin u yog'i romantika bo'lib ketadi. Kinoma kino yurishadi. Taehyung dugonamga tap qo'shiqlar yozadi. Faqat shu dugonam Koreyada emasda.